Hozirgi daqiqalarda yana bitta xushxabar. 19 yashar vatandoshimiz Javohir Sindarov Hindistonda o'tayotgan Jahon Kubogini g'olibi bo'ldi. Bergan to'lqin to'lqin kitobdir. Tinglang, hikmat so'ylayotgan azil chinor yaprog'idir. Finalda xitoylik Wei Yinni yutib, 2026-yildagi jahon chempionatini chempionligiga da'vogar bo'ldi. Hamma aytgan gaplarimizni tagida zamin borligidan yana bitta dalil desak va Javohir qahramonimizni yana bir marta olqishlasak. Ko'kka boqsang.